Garang o'ynashni bilmaydi. Bo'ytamirsan ko'zimni qisyaman. Qanaqa sheriksan? Sandan yaxshi o'ynayapman. Kim sport o'ynaysan? Birga bir o'ynaysan, o'yin tika olasanmi? Kim o'ynaymiz? Qo'y, yutqizasan. Kim sport? Kim sport o'ynaysanmi? Дух ing yetmaydi. Rahmat aka. O mehriboncha. Ha, bunga pul berman, bu мошенник bu. Ha, unaqa bo'lsa kerak, e? Kim sport o'ynaysanmi? Uyingda o'ynaysanmi? Sport o'ynaysan, bu nogiron emas bu. Yo'q, e. Yo'q, kim sport? Mana ishonmaysizlar. Kim sport? Pangs. Men bu rostdan ekan bu. Ya'ni akani qara, figurani yomon chiqazibman. Ukoldan chiqargan ichi ximikat shunday. Ukol emas, u jinni bo'lma. Sport o'ynaysanmi? Ukoldan chiqargan. Uyingda o'ynaysanmi? Sport o'ynay. Ichi po'k buni. Po'k buni ichi, mana ishonmasang qara, po'k. Hamma joyi po'k. Что-то не то? Что-то кто? Ukol emasmikan? O'ziniki ekan. Aka, bu qo'lmi, bu kuvaldami? Mana bolam, mana shu qizda, mana qara. Qara oydakkina. Yo'q, men bu qizga uylanmayman. Voy, nega? A bu 3 ta 4 tasi bilan yurgan o'zi ko'zim Voy bilan ko'rdim. yurmagan, yurmagan. Sport o'ynaysiz, mana shu tillajda o'ynaysizmi? Voy, o'ynayman, sport o'ynaysizmi? O'ynaysizmi? O'ynayman. Давай, o'ynaysiz. Tan oling, yurgan kishisiz, ayting, мужик bo'y. Remontadami? Ha? Mana shu sifati pechenasi zo'r chiqyapti, ha? Trendda bu o'zi. Shu Dubayda chiqyapti, ha? Yo'q, o'zimiz Toshkentda blogerlar reklama qilyapti-ku. Tez sport o'ynaysanmi? Dubayda chiqyapti. Mashinangdan o'ynaysanmi, мужик? Sport o'ynama, zavod. Давай o'yna, мужик bu. Qo'y, sportlashma. Ke sen o'ynaysanmi? Uyingda o'ynaysanmi? Sen aralashma, tushundingmi? Qaysi biring дух ing yetadi? O'ynaysanmi sport? Bobur, yaxshimisan? Ya, assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Yuribsanmi? Sportlashib. Yo'q. Menga qara. Mana shu sporlashishlaring bor-u, bir kun boshingni yeydi. To'g'ri aytasiz aka. Qaytib sport o'ynaganim bo'lsin. Sen aytaverasan ham, qaytaverasan ham. Sport o'ynaysizmi, qaytib o'ynamayman? Sport o'ynaysizmi? Uyingizda o'ynaysizmi? Yo, мужик misiz? Хватит!